Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayhausni kuzatib borayotganlar, sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Oltintepada. Bu mahallaning ko'rinishi 3-2 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Klassik stilda qurilgan uy. Binoning umumiy kvadrati 450 kvadrat metr. Hovlida letniy kuxniya. Zelenoy zona uchun joy hamda ikkita mashina sig'adiganlik joyi bor. Letniy kuxniyaning ko'rinishi. İmoratda podval qismiga hovlidan hamda uyi ichidan kirsa bo'ladi. 6 ta xonadan iborat uyimiz. Mana uy ichiga kirib kelamiz. Kirishimizdan bilan chap tarafimizda qottagina hol tushgan. Hol razmeri 6'ga 5. 30 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan qottagina hol. O'ng tarafda oshxona. Oshxonaning razmeri 6'ga 4. Demak, o'ng tarafda общий санузел, гостевая спальня, hamda chap tarafda zal joylashgan. Zal размеры 7'ye 5, 35 квадрат метр. Bu joy birinchi qavat uchun umumiy sanuzel. Azgina uborki ishlar ketyapti. Uyda chala ishlar bor. Eng oxirgi etap mayda chuyda. Xudo xolisa bir haftani ichida butunlaycha bitadi uy. Ikkinchi qavatga chiqurishdi. Zinan tepasini ana chiroyli qilib shunaqa dekorativ rasm chizilgan xudojniklar tarafidan. Endi ikkinchi qavatga chiqdik. Ikkinchi qavatda 4 ta yotoqxona bor. Bu xonalarni joylash tartibi. 2 ta xona o'ng tarafda hamda 2 tasi chap tarafda. O'ng tarafdagi xonadan boshlaymiz. Patalog balandligi 3 metr 30 santimetr. Kuxniyada, holda, sanuzellarning ichida to'pli pol o'tkazilgan. Bu joyda yana bitta xona bor. Ko'cha tarafga qaragan hamda balkonga chiqish eshigi qoldirilgan. 1.5ga 3 balkoni bor. Bu xonaning ichida ham sanuzel joylashtirilgan. Sanuzellarning razmeri 1.5ga 3. Mana yana bitta spalniya komnata. Bu xonaning ichida ham o'zini alohida sanuzeli bor. Uchta uryvindan iborat bo'lgan uy.
podval birinci ve ikinci kavat. Uyu podval kısmında sauna var, basen var. Ha video devamında podval geçkendi, ulanayım kursdama. Bu ikinci kavat üçün umumi sanuzel. Ve bolla üçün ajratilgan yotoqxona. Her bitti kavat uçun alohida alohida elektrikasi yig'ilgan, bir-biriga nagruzka tushmasligi uchun domofonga simlar tashalgan. Ulab qo'ysa bo'ldi. Endi uyga podvol qismiga tushamiz. Uyi podval qismi 150 kvadrat metr maydonga ega, shundan 3ta xona 4ta qismga bo'lingan. Uyi eng asosiy qismi hisoblangan katelnikdan boshlaymiz. Bu mana katelnikning ko'rinishi. Ikkita dokontorni, fanital dokontorni kotli, boiler, rashiditilni bak, nasosli datchiklari bilan hamda basen uchun filtr o'rnatilgan bu xonada. Bu joyda mana basen, sauna hamda dushvoy. Bu saunaning ko'rinishi juda ham chiroyli chiqqan sauna hamda basen. Basenning razmeri 5x4, chuqurligi 1m70 cm. Butun devorlari kafel bilan qoplangan. Sababi basenda namgarchilik chiqqanda remontni buzmasligi uchun bu joyda yana bitta xona bor. Trenajyorga mo'ljallangan va Damashni kinoteatr uchun kichikroq bitta xona ajratildi. Bu joyda podval qismidan hovliga chiqish uchun alohida eshik. Zinadan ko'tarilib hovliga chiqamiz. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Oltin Tepada 3-2 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadrati 450 kvadrat metr. 6ta xonadan iborat 3ta uyvinli uy. Klassik stilida qurilgan imorat. Bu narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamimiz 99 856 70 80.